Tasavvur qiling, siz ofisda oddiy notebookda ishlab o'tiribsiz yoki kofe ichyapsiz, lekin hech qanday VR emas. Oddiy ko'zoynakni ko'zingizga taqishingiz bilan oldingizda 200 dyuymli shaxsiy ekran paydo bo'lyapti. Yo'q, bu hech qanday fantastika emas, bugungi kunda real voqeiligi. Bu qurilma AR, ya'ni to'ldirilgan reallik ko'zoynagi. Ko'pchilik buni Apple Vision Pro yoki VR shlemlar bilan adashtiradi, lekin bular unday og'ir va katta emas. Oddiy quyosh ko'zoynagiga o'xshaydi. Og'irligi ham bor yo'g'i 70-80 gram. Ichiga bitta micro OLED displeylar o'rnatilgan. Siz uni telefoningizga, notebookingizga yoki o'yin konsoliga ulab, xohlagan joyingizda ulkan monitor hosil qilishingiz mumkin. Bu ko'zoynak bizga nima beradi? Birinchidan, maxfiylik. Ofisda siz nima ko'rayotganingiz yoki nima ish qilayotganingizni sizdan boshqa hech kim ko'rmaydi. Ikkinchidan, bu qurilma geymerlar uchun haqiqiy jannat. Poyezdda, samolyotda yoki divanda yotib ham 120 Hz chastota bilan o'yin o'ynash mumkin. Uchinchidan, shaxsiy kinoteatr. Yo'lda ketayotib, xuddi kinoteatrda oldi o'rindiqda o'tirib film ko'rgandek bo'lasiz. Bu qanaqadir startap yoki tushunarsiz loyiha emas. Hozirda bozorda Xreal, Venture, Rocket kabi gigant kompaniyalar buni ommaviy ishlab chiqarishmoqda. Hatto Asus kompaniyasi ham yaqinda o'zining geymerlar uchun mo'ljallangan modelini chiqardi. Narxlari modeliga qarab $300 dan $700 gacha boradi. Xullas, kelajak allaqachon kelib bo'ldi. Siz qanday fikrdasiz? Ofislardagi ulkan monitorlardan voz kechib, shunday ko'zoynaklarga o'tgan bo'larmidingiz? Fikrlaringizni izohlarda yozib keting.